Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Mana bugun bizda yana eksklyuziv velosipedimiz Kettler alyuminiy 28 standart velosipedni ko'rishingiz mumkin. O'ta ideal holatda. Bunaqasini har joydan uchratavermaysiz, akalar. Ko'ringlar velosipedni. Diskalari ikki qavatlik, нержавейка. Alisa diskani tushunganlar biladi, akalar. Ko'rishingiz mumkin. Dinamda yonadi. Orqa yoritish faralari, stoplari ham Kettler. Ko'rishingiz mumkin. Ramani holati. Mana bunga nima deyapti? Hammasida ham bunaqa yarki kelmaydi, akalar. Mana ko'rishlaring mumkin. Bu bizning adresimiz. Ro'parada Toshkent Petak, vodiydan kelish. Chap qo'limizda Toshkentdan kelish. Metan zapravkani 100 metr pastroqda. Assortimentlarimiz juda ko'p. Kelib olib ketishlaring mumkin. Kuzgi chegirmalarimiz boshlandi. Hammasi alyumin velosipedlarimiz.